Sen qanday debsan, gan orqarog'ayda. Gandiraklab, oldirog'ayda. Sen onangni orqarog'ayda. Uyidamassan, oldirog'ayda. Bu tursa prava qanday olasan? To'xtada. Pravam berdi. Sen dal shu o'qishing kerak, tushundingmi? Yeb bitirding meni. Orqagayda. Voy bilin. Sizga savol, yurishda nimalarga e'tibor berish kerak? Nech pul topadi, qayerda ishlaydi? Mashinada deyapman. Ha, to'g'ri. Qanaqa mashinasi borligiga ham e'tibor qilish kerak. Demak, haydashni o'rganishni boshlaymiz. 2 ga o'ring. 1 ga urmaymanmi? Siz 2 ga zo'r variant ekansiz-da. Tushunmadim. Ha, hazillashdim. Keyin haydayotganingizda orqaga qarab keting. U yoqqa men qarab ketaman, siz mashinaning orqasiga qarab keting. Bo'yanishga emas, ana o'yna. Menga boshqa o'quvchi beringlar. Sochimni to'kdi, qoshimni ham to'kmoqchi bular. Nimaga o'tirsan? O'zingiz aytdingiz-ku, mashinaga o'tirdim. Rulga o'tir dedim. Rulga o'tir, rulga. Bu nima qilganing endi? O'zingiz aytdingiz, rulga o'tirdim. Ota, sizga nima kerak bu yoshda haydash? Kim aytdi senga qari odam haydagisi kelmaydi deb? Sizlarga savol, yonlaringdan bittasi qisib o'tib ketdi, nima qilish kerak? Duo qilish kerak. Yaxshi odam ekan, qisib o'tib ketgan bo'lsa. Hozirgi bitta ikkita yoshlar vobshe qisolmay qolgan. Demak, ballarni e'lon qilaman. Rajab 5 ball, Sultonov 7 ball, Muzaffarov 12 ball. Yes, hammasidan ko'p ballim. Qanaqa yes? Bu jarima ballari, o'qishni balli emas. Shunaqa jarimalarga tushib pravalaringni ayrilmasliklaring uchun sizlarga Neoline 8800S antiradarini taklif qilaman. Hozirgi kundagi zamonaviy eng zo'r antiradar Neoline 8800. Mashinani luboy tarafdan himoya qiladi. Birinchi o'rinda cho'ntakka foyda, keyin umrga foyda. Neoline bilan polyubomu xavfsizlar. Voy, bilin. Mendan shu bilinni o'rganmay mashina haydashni o'rganganingda hozir urmayding. Keyinda avtodromliga menga jang ber.